Roblox'dagimiz bugungi videoda Sali, man va Amirchik uchalamiz o'zlarimiz bunkerda tunab qolishimiz, o'zlarimizga bunker qurishimiz va juda ham xavfli bo'lgan to'siqlarda o'tishimiz kerak bo'ladi, bolalar. Короче, video davomida videoni oxirigacha tomosha qilinglar, juda ham прикольный va zo'r o'yin bo'lyapti. Videoga like bosgan, obuna qo'shib unutmanglar, ular hali random eng omadli 5 ta o'yinchim друзья qo'shaman bo'lar, sizlar ham друзья qo'shmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, hamma kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada, описание da esa bo'ladi Telegram kanal ссылка si bor, Telegram kanalida o'tsanglar ko'proq konkurslar qilaman. Короче, ketdi bolalar, ketdi. Let's go, let's go, let's go. Kiramiz, давай, ketdi, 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 ketdi. Давай, evet, kiramiz 3 ta odamlik. Who can join? Jo'ralarim. Friend, classic mode, save mode, classic save. Create. Evet. Тупой. E, e. Obuna. Yana bormi obunachi? Давай, go. Sali, e bo'ldi, Murodjon kirdi. Давай. Go, go, to'rtta boshlaymiz. Let's go. Save mode, restoring your bunker. Man bizam bunkerni quryapman manimcha. Hozir birini qilyapti, hozir ko'ramiz nima qilar ekan. Qo'y. Bu bizani bunker. Bu yerda ochyapti. Power room, start building. Qurishni boshlar ekanmiz. Короче, bu yerga nima qilyapti bu? Heavy gear degan narsa nima bu? Ha, uni olish uchun bu yoqqa borish kerak. Mana. Ola, olinglar. Bunkerni qurishimiz kerak hozir. Ovqat ekan mana, ey, ovqat. Mana ham ovqat. Na, shift bo'lsa tez yurar ekan. Bo'ldi, ham olamiz. Qanday oladi narsalarni, eng qizig'i? Ha, F bilan olar ekan, F, F, F. Давай. Kerakli hamma narsani olib qo'yinglar. Heavy gear, buni ham olamiz. Mana yerda ichkarida nimalar bor? Ichkarida ovqat bor ekan, ey. Nima qilyapti? U tashlab yuborib, buni ham olamiz. Olib borish kerak bunkerga. Yana ovqat bor ekan, konservalar bor. Ovqatlar yig'ib olinglar bunkerga. Ha, bunkerda yashashimiz kerak. Tirik qolishimiz kerak-da. Nima? Da shunaqa. 3,5 minut, 3,5 minut bor, 3,5 minut keladi. Bo'ldi, man qo'ydim bu narsalarga. Endi qornim bu narsaga. Da, da. Ovqatlarni cho'plab olinglar yerdan. Tiqilib yotdi. Bu narsa kerak. Kimda bor? Hozir aytdi, nima bor? Toolbox. Toolbox bor ekan. E, olib ketyapti uni. Manga bering toolboxni, bo'ldi, men oldim. Bu kerakligini man qo'ydim уже. Olib qo'yay, mayli. Nima kerak? Qor. Nima? Nimalar? Qor. Olamiz. Hammasi olib kelib tashlanglar, короче. Qor kerak. Qor. Qor? Тупой, bolt bu. Manda bor-ku mana. Bolt tashlaymiz. Yaxshi, ochdim man. Uy. Nima bo'ldi? Zombilar gapiradi, yuring. Bunker yopilyapti, bunker. Uy, uy, nima bo'lyapti? Ё-моё, nima? Zombi kiran, ichida yoqib Room Sales walking outside the call of weapons food, return to bunker before the blast. Would the bunker up, get to the loot and escape. Hey. Ha, Bir bir narsani mayli tushun. Da da da, hozir. Go garden room, vacant room, qanaqadir med bay ochishimiz kerak. Med bay ochamiz. Qanaqasi kerak? Bandage, a, aptechka kerak. Bit bor, aptechka bor. Bormi? Olib kelib qo'y. Hali bir kun yashab qoldik, bolalar. Yani narsalarni qilib kirishimiz kerak. Sali. Bint. Bintimi? Ishman qarang. Mayda ko'p apteka qo'ylar. 3 minutdan keyin kelar ekan. Yana. Ey, mayda вообще ko'p ekan, ey, narsalar. Bor, bor ekan. Olish kerak, medical kit. Aptechkalarni ko'p oldim. Bunkerga olib bor. Bunker uzoq ekanda bitta. Tez tez 3,5 minutda hammasi olib chiqib ketish kerak. 3,5 emas, 2 3 minut. 3 3 minutda 39 sekund, 3,5 minut, тупой. Betga narsalarni tashlaymiz, bolalar. 3,5 minut ko'rsatyapti. Bandage olamiz. Ikkita bandage kerak ekan. Bittasini qo'ydim. E, bitta aptechka kerak yana. Bitta nima bo'ldi sanida? Mana yeb yuboraman. Ikkinchisini yeb yuboramiz. Yaxshi. Bo'ldi, qornimiz to'ydi. Man yetib ayak ketaman. 3 minut bor, 3 minut bor hali. Xo'rasi banan yeysan? Hammasi olib kelur o'sha bazaga. Bunkerga olib kelib tashla hamma narsani. Vitamin bor ekan. Toolbox, vitaminlar hammasi olyapman. E, bu stolni topdim. Mayda ishtaha. Hamma narsani nima topsang olaver. Hammasi olish kerak. Mana ichkarida nima bor ekan? Sal yuribdi ekan bu yerda. Bu yerda suv, glass panel, qanaqadir kap. Bo'ldi, oldim. Ular minut qoldi mana yapılsın. E, zombi yuribdi yana yerda. Boks kerak. E, manda topolmay ularni narsa. Ularni narsa. Zombi yuribdi ana yerda. Urma, urma. Urib o'ldiradi. Ilarga. Xizmat qilamiz. O'lib qolma yana. Ha, jon ketar ekan, manda narsa bor. Da urishini. Betlar бардак bo'lib ketdi. Hamburger, neft oldi. Hamma joy бардак bo'lib ketdi. Ichidinglarmi? Qara, ovqatlarni отдельный joyiga. Yaxshi. Ovqatlarni отдельный joyiga olib boramiz. Ovqatlarni. Banan, banan ovqatmi? Mana, ovqat emas bu, qo'y. Qara, ovqatlar bu yoqqa olib kel, Amir. Olmadim, suv, suv. Amir, Nima? qara, ovqatlarni qo'y mana shu yerga hammasini. Bu nima bu? Taxtalarni ol, тупой. Ha, iplasini olma, yo ol. To'xta. Buni. И? Свет o'chiradigan ekan bu. Spam hisoblar ekan qanaqa narsalarni. Ovqatlarni olib kelib yig'ib yerga. И 67, 6, 5, 4 marta qildi ish. Bizlarga ham bo'ladi hozir. Ovqatlarni yig'ib qo'ying. Narsa keldi. И? Ish bitdimi bu? Yopinglar eshikni, свет lar yoqmanglar. Nimagadir yopilmadi eshik. Qaranglar, аптечка larni oyatga qo'yinglar. Ha, bergan sali buni ochdimi? O'chirib qo'yinglar, свет ni o'chirib qo'yinglar. Yoqma eshikni. Mana nima bu? И? Ha, endi beklanar ekan, ha. Bizada to'g'ri, saniki xato. Ko'rdingmi? Gold bor, vitamin bor ekan. Buni ham tashlash yerga. И? Ikkinchi kun bo'ldimi? Ovqatlarni oldim, да, Ha, bo'ldi. endi izlaylar ekan, ama gap bosadi. Oy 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 oy. Ishimiz yo'qmi eshikni? Nima bo'lyapti, nima bo'lyapti? Свет yoqma. Свет yoqma. Свет ni yoqmanglar, свет ni yoqmanglar. Ha, xudo shukr. Oy, ketdi. 4 minut qoldi, menda 4 minut. 150 dollar. Bular nima? Yaqinda ekan bu. Pullik 3 dollar pul kerak. Pullik narsalar, тупой. 2 yuz olaymi? Nima? Qimmat ekan bular. Hop, miltiq olish kerak, тупой, miltiq. Miltiqami? Mayda, uradigan narsalar yo'qmi? Man mutant qulayapti. Mutant qulayapti mani. O'ldirdi bu. Urmoqchi mani, qo'lyapti. Urib o'ldirdi. Uradigan narsalar yo'qmi? Menga beringlar. Minut vaqtimiz bor, 4 minutda ana qilishimiz kerak, короче. 4 minut emas, menda 3 minut qoldi. Sen Tez aniq qilinglarchi, tez aniq qilinglar. Qani, ovqatlar qayerda? Ovqatlarni olamiz. Ovqatlarni olamiz. Mana shu ovqatlarni bu yerga qo'yib qo'yamiz. Ovqatlarni qo'ydik. Yaxshi. Endi taxta nimaga kerak? Taxtani surkalarni bu yerga tashlab qo'yamiz. E, qayerga olib ketdi? Bu narsalarni boshqa joyga. Aytgan narsa kerak ekan qanaqadir. Bu yerga esa nut degan narsa kerak. Bitta nut degan narsa topmadik hali. Yo'qma, yo'q. Men dori topdim. Ko'r. Birini topdim men qo'limda. Nut degan narsa topmadinglar, mana buni otish kerak-da. Dori topdim, dori. Vitamin nima aytki? Mana olib turib ichganini taxlid etman man, короче. Bentim badam. Mana ularni qanaqa ochsa bo'lar ekan? Small chest. Qadar bu. Nima bu? Dog bed. Ovqatlarni bu yoqqa olib kel. Atoka. Voy, thank you. Man ochish kerak, mana zonalarni deyman. Mana zona ochish kerak. Teshgan nomi? Sharing note. Man tashlab qo'ydim unda. Tashlab qo'ydim va bronzlar oldim. Nimani? Endi ishlamaydi. Aha. İşi nereden aldın? Röntgen seçimi mi? Vulkan. Nima bu? Ichadigan narsa emas-ku bu. Bomba-ku bu. İyi. Ma. Nima qilsam bo'larkan buni? Qani nut degan narsa kerak. Nut degan narsa. Topolmayapman shuni. 60 sekundga ozani bo'ladi. Military chestni ochish kerak-da mana shuni. Ochsa bo'larmikin bularni? Zombi yana var. Nerede? Ya taktım özü. Endi ochsa bo'lar ekan menimcha. Ne? Kilit kerak. Ochish uchun 72 Robux kerak ekan. Yo-mayo. Kilitni bilan topish kerak. İş kerak. Bularni ochish uchun distance up. İyi şeyler mama. Gel başladı. Ya ben... Değil mi? Seni yapma başladı. Yapma başka. Voy, bularning ichiga narsa solib qo'ysa. A, mana ichiga narsa solib qo'ysa bo'lar ekan. Makinani. Ovqatni olamiz. İlkiden bakın bize. Yo mayo. Darvasına qara. Yomon tebratar ekan o'zi ham. Kesdi bu birdan. Ovqatlarni yig'ib olay hozir. İyi narsa soldingmi ichine? Ha, İyi bak. Ne oldu? Bir narsa geldi mi? Bilmadim. İyi açıldı belli. İyi. Sen de bir tane öğretmen Hizmet etti doktora. Qani? Bor, yordamlash sal. Neyse pardon. Raporunu alamam ben dışarı. Hizmet tuttu da. Ovqatlarni joylashtirib chiqyapman. Sack is empty. Kocadan çıktı. Ma. Ey, nima qilishyapti bular? Ma senga. Güzel gerek. Ma. Ma. Ama iyi 4 mil bol kaldı. Ma! Ma kallangga uray. Ana, o'yin qo'slamizlar. Ama sen gerek bu. Ağzını açıp. Ha, Karaoke. ha. Aslında attın. Olib kel, olib kel. İyi ben üzüme kapı taktım. Ha, тупой larni yo'qotib yuboray. Ma. Olib boramiz ko'chaga, kerak emas bu. Shallaq pallaqlar. Ma sizlarga, sizlar вообще kerak emassizlar. Mana ol. Yo'qol ana shu yerga. Yaxshi, yo'qotib yubordim ularni hammasini. San ham yo'qol. Skeletlari miyangga uray тупой kallalar. Yo'qol, otib yuboraman. Yo'q, прикол xato qo'ysam. San ham yo'qol. San ham otib yuboramiz. Ma! Ketdi, ketdi. Boshqa qolmadimi? Ha, skeletdan qolmadi. Batareya paki. Nima? Chest ochik. Chestga ovqatlarni solib qo'yish kerak edi. Да, ichiga solib qo'yamiz. Bunga ham, bunga ham, bunga ham yaxshi. Yana chest bor edi. Small chest. Chestlarni qo'yib qo'yishimiz kerak, taxlab kelgan bitta joyga. Bu yoqqa ol, chestni bu yoqqa ol. Mana shu qo'yib qo'y. Bu yerda nima turadi? Короче, bu chest, bu chest ovqatlar. Ye, ko'tarib bo'lmayapti-ku buni. Ha, zini bosib qo'yish kerak ekan. Qo'yamiz buni bu yoqqa. Ma. Zini bosib qo'yamiz. Bo'ldi. Zini bosib qo'yamiz, bu ham turadi joyida. Nima? Nima bu? Steel panel olib kelibdi uni. Bu panelni mana bu yerga tiqib qo'yamiz, короче. Mana. Mana shu turadi endi bu. Ha, mana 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 mana. Ye, ye. Öldüremezsin. Oppa. Yaxshi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana yerda bor, bo'ldi. Bo'ldi ham qo'ydik. First aid kit. Ma, shu aptechka yo'qmi? Mana mana. Qanday tashiyman buni eng qizig'i? Bo'ldi. Nima kerak unga? First aid kit deyapti. Yoki mani qo'limdagi narsam. Eslasha nima bor? Nima yuritib bo'lmaydi? Oltini bosishim kerak. Ha, mana endi. Buni bu bunaqasiga qo'yib qo'yamiz. Bolalar qayerga ketdi? Seni yürüttü bir yere. İyi sarı. Yandı mı? Sali keldi. Başka var yok. Да. Narigi bola qani? Obunachi chiqyaptimi? Toolboxdan olib qo'yamiz. İşim kuchaya chiqmasin lekin. İyi sen zo'r ketdi. O'tiramiz biz endi. Nimalar bor bu yerda? Yeh. Aa, üstüne geldi. Hammasi olib qutiga solib qo'yamiz. Hammasini qutiga solyapman. Sack is empty deyapti. Да, bularni ham olamiz. Ketdi. Ay, chiqmadi. Chiqmagan. Sali. Hozir chiqdi. Ularni tiqib qo'yamiz. Zo'r, zo'r, zo'r. Mana olamiz. Kerak emas qutiga solib tashlash kerak-da. Testlar ichi. Quti bor. Ko'proq quti topsalar, quti olib kelaveradi endi. Men ham oling. Ikki bittada qo'y. Ozmi? Chiqdi Sali. Nima qilyapti bu? Nima qilyapti bu? Zaynab qildi. Mana gel. Hozir qo'yib qo'yar ekanmiz, chiroyli qilib. Bo'ldi mana. Bo'ldi mana. Ya açıldı mı? Vol gittik sen. Tez borib kelinglar. Minutlar oldim. Mana taxlab Ey, oraya attım. qo'y. Oğuzlar bilan. Yana dört oku var. Vereyim mi? Evet. Olib yuraverman, o'zimga topaman. Gelen yüzü birden çıktı. Ey, To'xtab tur. Men chiqmayapman baribir ko'chaga. Bo'pti, ber. Mana olib qo'yay. Geldim. Olib kelib qo'y yoshga. Yine koyacağım. Давай, yana ozgincha narsa qilish kerak. Qani? Sen yüzü bu getirmişler. Oy oy oy. O'qi yo'q-ku buni. Endi вообще ko'rinmayapti. Yine ey yüzüme mi çıkarttın? Ay yok. Alacağım. Alacağım. Mana solib qo'yamiz. Buni ham. Yaxshi, hammasi чётки. Yo'q. Nechga yashadik shunda? Yo'q. Короче, bo'ldi, o'yinni mana shu yerda tugatamiz. Biz manimcha 3 kun yoki 4 kun yashadik bolalar. Videoga like bosgan, obuna bo'lib qo'yinglar. 5 kun ekan bolalar. Video menga, o'yin menga uncha yoqmadi. Videoga like bosgan, obuna bo'lib qo'ysanglar, albatta. Ko'rishguncha xayr bo'linglar.